Yo, hamma salomu kelib sizlar bilan yana har doimgidek zero va bugungi videomizda sizlar bilan Battle Gang o'yinini o'ynab maza qilib, dam olib qordiq chiqarishga harakat qilamiz. Va bizlar bilan bitta jamoada, ya'ni bugungi videomizda bizlar bilan mehmon Aki janoblari. Hamma salomu kelib, men mehmon Marsa kistadi. Mana shu ko'p pak gapirdi xos. Hop, kelib. Ko'pak. Videoni boshlanishdan oldin nima aytib o'tmoqchiman akalar. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, ya'ni kanalimizdan birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, obyektivni like bosib qo'llab-quvvatlab obuna bo'lishni unutmaysizlar, deb aytamiz. Chunki 700 ta obunachiga qarab ketyapmiz. Uj 15 ta odam qoldi 700 ta bo'lish uchun va nima demoqchi edim? Bundan keyingi kontentlarimiz bundanda zo'r chiqadi. Va albatta, videoni ko'rishdan oldin hamma tashvishlarni unutinglar. Biz bo'lmasa videoni boshlaymiz akalar. Xo'p, akalar. Aki yo'talayotibdi. Xo'p, kraja kuruts bor ekan, nima u kraja kuruts? To'g'lanib qochamizmi deyman, akalar ketdi. O'zlardan so'rasak, akalar, nima gaplar olanda hammalar tinchmisizlar, sog' salomatmisizlar, yuribsizlarmi? Bizlardan so'rasak, mana yuribmiz, to'g'rimi? Yuribmiz. Da. Xo'p. Bugun 7-dekabr. Nima uchun kech video chiqarib o'tsalar desanglar, kecha video olishga ulgurmadim. Hozir maktabdan kelib video olman. Qizeta 1 soat 4ligi yoki 3ligi chiqsa kerak bu video. 4ligi chiqadi. Opa, kraja kurt. Nima qilish kerak edi? Ozing to'g'rilay. Darmayed. Voy voy voy. O. Opa. Ye. Ha, kurtcha qara qoladi. Voyma tushib ketdim. Opa. Opa. Otans. Oy, oy, oy. Mayan tushib ketdim. Mayan tushib ketdim. Kur to'g'ol, to'g'ol. Bile. Mam tashavori. Hozir, hozir. Oy, oy. To'g'ri olish kerak ekan, to'g'ri. Voy voy, a bo'ldi-lu yutdi. Sal chumadim lekin men bu rejimga boru. Nima qilish kerak? Boshdan o'ynaymiz, akalar. Boshdan to'g'ib qochamiz. Ketdi. Kim futbol o'ynaymizmi, nima deysan? Demak, oldinga qo'yib ko'raylik. Yo, o'sha bundan keyin. Kamishda futbol o'ynaymiz. Futbol вообще, akalar, futbolga gap yo'q lekin. Futbolda shunaqa prikolli bo'ladi. Sizlar unga like bosib qo'ying, futbol haqida desa, proshtam qayerga yuradi. O'zbekchada gapiray. Uzro kere. Sen bala menga, sen o'zbekmisan, sen ey? Konechno. Konechno deyo kele. Opa. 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 Ol, ol, ol. Yaxshi. Ha, yugurishga qaraylar. Yaxshi. Yana bitta to'g'ri chopdim men. Ur, ur, ur. Yaxshi, akalar. Sizlar tushamiz. Dai, dai, dai. Dai. Tezroq 5 ta to'g'ri qo'yish kerak ham tiga. Otam, hozir. Oy, oy. Oy, oy, bizdan to'g'ri qo'ch qurtdanmi? Ha, mana qaray, yurishini keldi Akini. Alo. Da-da-da. Kapre. Da ur ur ur. Bo'ldi, akal. To'g'ri bizaniki. Turing, ma, suv chiqdi.
Opa. Akala. Aki su içkeni ketti kutamız endi uni. Nima ham derdik? To'g'rimi? Opa. Mana buni ochib turamiz mana ko'r. Propustit. Bir 2-3 soatlardan keyin kelib qolsa kerak. Aki nima deysiz, akala? Keladi albatta. Xo'p, opa, besplatni ekan. Ash, герой улучшить стиль. О. Я всё. Ampana ulch qoramiz ham. Let's go, let's go. U keldi ana, akala aki keladi dedim-ku, kelmaydi, kelmaydi deysizlar. Ana keldi. Yo, kela barib Kung Fu Panda zo'r. To'xta, boshlamay turing. Nimaga? Penguin tushdi. Opa, opa, na kela. Qaraylar, qaraylar. Op. Opa. Ket futbol bo'lsamiz. Voy. O, futbol qanaqa, qanaqa o'ynaydi bu yerda? Futbolni bilasan-ku? Qatigor ishkari. Gol urishni bilmasmi men futbolni? Komentariyaga aki tuzalsin deb yozib qo'yamiz. Nima deysan? Siz bilan o'ynamaymanmi? Походу. Qanaqa u? Men uni joyga chiqib qoldim вообще. Ey, chuman. Chuman. O'yna chiqing, qarash. Nima bu, kelib bug. Ay, treniruvchi zal, оказывается. Aaa, qatdan chiqadini o'tdi? Ma chiqishim kerak. Ma. Chiq. Tupoy. Opa. Mana hamma bor qo'kilib. Ey, yutalavermay bir nima qila, chiq. В ожидании игроков деп тұрып. Тү. Қанақа. Ой, мен вообще басқа адамдар билан түсіп қалдым. Шығып кете алмаймын ба? Енді күтіп отыр. Сен хата ойнады, мен басқалар билан ойнаймын. Опа. Коптун қайтарды ол келе. А бол бізге гол ұрышты. Опа, на. Мана гол келе. Сү. Біз ақыр Криштиану Роналдуны қолыдан ашып жегенбіз біз. Опа. Ол хама ярамыз қос. Опа. Шымбады. Bo'lgan ikkinchi gol urishdi bizga. Yaxshi o'keladi. Alo, Aki. Eshitasanmi o'ynashimni, ha? Ha? Bo'lish uchta gol urib tashladi. Ya'ni ikkita gol ursa chiqamiz o'yinga, o'keladi. Aki bechora bizdan kutyapti. Sen bechorasan. Bechora. Nimani? Kartangizni. Men o'zimni kartam opisaniyada qoldirayman. Sen tupoy. Uni Donat anaqada qiladi. Streamda qiladi uni, jinni. Kartangizni qo'ysa, tili bu kartani olib qo'yish pastga. Nimaga xo'p? Menga yordam qilishadi. Nimaga senga yordam? Aaa, itken. Yetib kelish qiyin bo'ldi, o'kalamanga hoz. Davay, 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 bo'ldi. Bo'ldi, o'kal, 4-chi gol. 4-chi gol bo'ldi. Yana bitta gol ursak, Aki bilan yana bitta qaytgacha o'ynaymiz. Urtib tashla shotdi. Yo'q.
Bo'ldi, 10 minut bo'ldi o'zida. Bizga gol urishadimi mana? Vam jinni qotgan shuni qaranglar. Bo'ldi, yedirdik. Yo'q hali, match akonchin deydi. Ничья bo'ldi, ничья. Ketdi, akalar Aki bilan o'ynaymiz, Aki. Aki qo'tir bola. Qo'tir dedim, bu yomon gap emas har holda. Kim yapti? Ketdi futbol. Aki bilan futbol bari boshqacha ketadi, akalar. Ne? Lüb oynuyor ama. Lüb oynuyor ama çünkü. Ben şu oyunda futbolda ama. Koramızı hoz, koramızı. Utken sefer 2-3'te bu olurum koyup karlaşın harilim ne okeyle. Utken sefer şu bitti onu. Kim bu olu bitti onu gol olurum karlaşın harilim. Kottu yapırsın harilim ne okeyle. Skipper diyanı var ya. Oh bunla. Ketti okeyle. Pakır pakır. Opa'nı da çakır. Opa, opa, opa. Talpa git al, kuruşu olmaz o kele. Maktep düşüne kadar futbol kettin al, kuruşu. Ben kettim, varatar bulam ama ne? Ben varatar bulam o kele. Topoy. Gol olmadın mı? O'zingdan qishuysan de. Atpich qilan xo'p, qaytaramiz o'kala. Ketdi, ketdi o'kala. Ketdi. Voy! Voy o'kala. Yugur, yugur, yugur. Kufu pand yugur. Urma buni. Ur. Zo'r. Zo'r o'kala. Yetdim o'z gol uramiz, xotir olmanglar, endi men sizlarga. Voy, voy. Voy, uzun uzun gol urib qo'ydim men. Adashmasam. Da go, kele su. Nima bu? Chuman. Qanaq gol urishdi? Bilmayman. O'zini varatasini oldidan turib Opa opa. Davay davay davay. Jon to'ldirish kerak. Jon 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 bo'l. Wow, keman. Aki vabshe o'yin o'ynayapti o'kala. Bo'ldi, tamam, yutqizdik sani deb. Aki loy. Mayli, hammasi loy bo'ldi. Shunchaki hammasi loy bo'ldi, o'kala. Qani? Qani etchi? Addusi, bratan. Ey, o'kala, mayli. Hammasi loy bo'lgan bo'lsa ham balki yutib qolarmiz, to'g'rimi? Hala hiç kimde oturdu. Anak var artık ya. Böyle de koyuvarın karaçı çünkü su. Haa, skamega koysa öyle de. Hele bitti var artık ya. Opa. Opa. Opa o gele. Koy bana aşkı. Oğlu o gele. Oy. Tepeden vurup koştu. Üstüge yansıttık, üstüge skamik hop koyayım o kere, dıma değilse şimdi. Koptuk hanı? Ha bu oldu ki etti böyle gol uğradı o.
Opa. Gitti. Bu ne okeyle? Zero shotdi. Xotir olmaymiz. Zero shotdi okeyle. Kim urdi? Dok. Ağız qaydır birge narsa otaman değil mi lan gelin? Oy. Can tolduramız. Bol gitti. Aki ha? Ne bak kutar oldu bu? Sen ne bak kutar oldu ya Aki? Ulan adamın kutar oldu. Vay yani gol vuruştu bize. Opa. Oy üçke vurdu. Urta şaşı otu lan he. Hop. Yol ortasında yatışım var. Oy ağızdı da öyle. Hoppa. Ben kengurunu bir joyla kılış kereyim. Okeyle. Oy. Yuna kızı gol vurup taşı sordu. Aki oyna sen içi. Akettim artık. Zor. Aki vurdu okeyle. Aki. Ой, котот, ой, котот. Аман, кот пол, короче. Варды, дури нормально? 30 секунд, 30 секунд. Ой, ромят-то. Кетту. Давай. Хотя бы не чекал, шкеры. Зор. Окей, хотя бы не чекал, не. Hammasi loy bo'lsa ham. Mayli. Ur. Voy tupoy. Voy bo'sh vartiga ura olmadim. Kel ko'rdinglarmi? Voy aki loy. Mayli. Hammasi kulib qo'ydik. Alo. Yetadi menimcha bugungi. Hop, agar menimcha bugungi yetadi deb umid qilamiz. Albatta obязательно kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yib like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmaysizlarga. Nam umiddamiz. Sizlar bilan Zero va Aki bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa yana bir marta aytib o'taman like bosinglar. Nima durdim isam? Qo'ng'iroqcha qo'yinglar. Opa. Opa. Sizlar bilan Zero va Aki bo'ldi. Hammaga ko'rishguncha xayr o'kela motivatsiyani tushirmaymiz. Hammaga xayr.